yuzaga kelishi mumkin bo'lgan sel oqimlari toshqinlar va ko'chki bilan bog'liq favqulodda holatlarga tayyorgarlik ko'rish maqsadida yo'l o'tkazgichlar ko'priklar hamda avtomobil yo'llarida aholi xavfsizligini ta'minlashga qaratilgan chora tadbirlar amalga oshirilmoqda samarqand viloyati ichki ishlar boshqarmasi jamoat xavfsizligi xizmati yo'l harakati xavfsizligi boshqarmasi texnik nazorat bo'limi xodimlari va tadbirkorlik subyektlarining diagnostika markazi mutaxassis xodimlari tomonidan samarqand viloyati urgut tumanidagi taxtaqoracha dovonida yuk transport vositalari ishtirokida sodir etilayotgan yo'l transport hodisalarining oldini olish hamda dovon yo'li bo'ylab harakatlanayotgan har bir yuk avtomobili xodimlar tomonidan yuk transport vositalari dovonga chiqishidan oldin texnik diagnostika vositalari yordamida ya'ni rul boshqaruvidagi umumiy lyuftni o'lchash vositasi monometri shinalarni texnik diagnostika qilish vositasi pnevmatik va pnevravik tormoz uzatmalarida siqilgan havo bosimi va germetiklikni nazorat qilish vositalari yordamida texnik ko'rikdan o'tkazildi o'tkazilgan har bir yuk avtomobili uchun dalolatnoma ikki nusxada rasmiylashtirilib talablarga javob bermaydigan yuk avtomobillari dovonga chiqishi qat'iyan taqiqlanib təqilən haydovchilar bilan profilaktik tushuntirish ishlari olib borilmoqda taxta qoracha dovonidan harakatlanib o'tayotgan Transport var, rawon, üçün, yuk transport vositalarini tekis va ravon harakatlanib manzillariga yetib olishlari uchun ularning texnik holatlari tekshirilib ruxsat berilmoqda barcha yuk transport vositalari haydovchilaridan transport vositasini texnik sozligiga e'tiborli bo'lishlarini va ob havo haroratini inobatga olib muzlamali yo'llarda oraliq masofani saqlab yo'l harakati qoidalariga amal qilgan holda harakatlanishlarini so'rab qolamiz